5 yilga, bir yilga ikki marta. Bir yilda ikki Ikki marta. martadan 5 yil. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling. Kelgan joyimiz chet ekan, tez ketamiz. Давай, aeroport ekan. Odamni qutqarib qolman ekan Aka, deydi. Moshin ko'p, qaysiga minsam aka? O'zi mashinangiz bormi, yo'q? Aka, lekin moshinam yo'q. Bir moshina endi bilmadim. Ish joylashtirsin. Moshina berdik. Matizga minamikan, bunga minamikan? Yo, man bunga minsinlar. Uyat bo'ladi endi. Osh jigarmi deymanda bu. Buni hammasi jigarim. Meni nima deydi, ichki a'zolarim hammasi. Lekin aka, Ya unisini Rossiyaga elib kelayman. Aka, mana bu jasorat medalini olish uchun odamlar nimalarni qilmaydi. Siz ham hayotingizni o'sha yerda xavfga qo'ydingiz. Shuncha do'stlaringiz kelibdi. Tan joningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Biz buni hayp kontent uchun emas, просто sizni yana ham ko'proq tanitish uchun. Да. Bizda kontent tiqilyapti, ideya tiqilyapti, mana dzyudo, boshqa narsa. Bir xillar yozadi deydi. Bizga eng muhimi sog' bo'ling, vatanga yaxshi yetib boring, qizlaringizni o'pib qo'ying. Boylik qo'lda lekin. Rahmat.